Barchaga assalomu alaykum. Ayni damda biz KX majmuasidamiz. Boisi bugun Central Asian University'ning 2026-yilgi bitiruv marosimi bo'lib o'tmoqda. Bugun yuzlab bitiruvchilar uchun talabalik davri ortda qolib, orzu va maqsadlar sari yangi hayot bosqichi boshlanmoqda. Jarayonlarni biz bilan birgalikda kuzatishda davom eting. Kayfiyatlar juda yuqori, emotsiyalar, chunki bu natijaga erishish juda oson bo'lmadi. Ozgina hayajon bor. 4 yil shu yerda o'qidik, bitiryapmiz. Juda ham hayajonlanyapmiz. Hayajonlanyapmiz juda ham. Bitirganimizdan xursandmiz. Katta hayajon ketyapti. 4 yil mobaynida faqatgina o'qish emas, praktika orqali ham ancha bilimga ega bo'ldik. 4 yil mobaynida har xil universitetdagi to'garaklar, ya'ni futbol chempionatlari, QVZ chempionatlarida o'rinlar olib, yutuqlarni yutib keldik mana shu jarayongacha. Это было грандиозно, это было незабываемо, juda ham zo'r bo'ldi. Endi bilmadim, hozir kirsak, rosa yig'lasa kerak menimcha. Честно говоря, 4 года пролетели как один миг. Даже на данный момент тяжело осознать, что этот период подошел уже к концу. Biz yana ko'proq o'qigimiz kelyapti. Juda ham zo'rligida. Sharoitlar ham juda bo'ldi. Kutubxonalar, hamma sharoit bo'lsa o'qish uchun unaqa o'zini rivojlanish, boshqa tomonlama rivojlanish uchun juda ham zo'r sharoitlar qilib berishgan bizga. Atmosferasi juda zo'r. Hamma bilan, professorlar bilan по-дружески gaplashasiz, hamma tushunadi. И очень навороченный, можно сказать, университет. Bu yerdagi odamlar ham hammasi juda ham дружелюбный. Hammamiz til topishib ketganmiz sразу. Good morning, distinguished professors, ladies and gentlemen, respected parents, honored guests, and most importantly, the outstanding graduates we celebrate today. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Central Asian University asoschisi hurmatli Jahongir Abdulxojayevni taklif etaman. Assalomu alaykum. Hurmatli bitiruvchilar, qadrli ota-onalar va muhtaram ustozlar. Shunday quvonchli va hayajonli kunda siz yoshlarning shijoatli chehrangizni, kelajakka ishonch aks etgan ko'zlaringizni ko'rish barchamiz uchun quvonchlidir. Muhtaram Prezidentimizning yoshlarga ta'lim olishlari uchun zarur sharoitlar yaratish bo'yicha tashabbuslarini qo'llab-quvvatlab, biz Central Asia Universiteti talabalarimiz jahon darajasidagi ta'lim olish, malaka va ko'nikma hosil qilish, dunyo miqyosida talabgir bo'lgan mutaxassislarni tayyorlash imkoniyatini yaratmoqdamiz. Fursatdan foydalanib, bitiruvchilarimizni universitetni tamomlab, o'z sohasini yetuk mutaxassisi bo'lgani bilan butun universitet va shaxsan o'z nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Aziz bitiruvchilar, qayerga borsangiz, qayerda o'qiganingizni qadringizni biling. Arzonga o'z qadringizni bermang. Sizlar eng zo'riga yarashasizlar, eng yaxshi joyga borishingiz kerak, eng yaxshi oyliklarga, eng yaxshi ishlarni qilishingiz kerak. Katta rahmat. Bitiruvchilarni tabriklayman. Muvaffaqiyat sari dadil qadam qo'yishingizni so'radim. Qadamingiz mustahkam bo'lsin, ilmingiz manfaat keltirsin. Qalbingizda shukr, ko'zingizda orzu, yelkangizda mas'uliyat va ortingizda esa ota-onaning duosi bo'lsin. Katta rahmat.
tibbiyot va stomatologiya fakultetlari bitiruvchilari, iltimos o'rningizdan turing. Tantanali ravishda qasamyod qilaman. Bor bilim va mahoratimni bemorlarni davolash hamda inson salomatligini muhofaza qilishga bag'ishlashga, ushbu qasamyodga umr bo'yi sodiq qolishga qasam ichaman. Hurmatli mehmonlar, yangi shifokorlarimizni qarshi olinglar. Эмоции shunaqa, что mana shu etapdan o'tdim, институтni bitirdim и значит я могу еще и дальше и буду делать дальше. Bu universitet nafaqat bilim, balki-da boshqa yo'nalishli, boshqa qirralarimni ham ochdi. Sport, KVN и har xil yana boshqa tomonlarni ham men o'zimni sinab ko'rdim и men juda ham o'zimdan mamnunman и опять-таки я не жалею то, что я выбрала этот университет. Usto'zlarimiz juda yaxshi. Mani jiyanim, mana Ermekboyev Otabek shu ekonomika yo'nalishi bo'yicha bitirdi, diplomlarini oldi. Endi kelgusida meni umidim shu yo'nalish bo'yicha magistraturaga o'qishga kirib, ana shu yerda yana bir diplomlarni olishni istardim. Mana talabalarimiz bitiryapti. 177 ta xudo xohlasa bitirishyapti. Juda ham xursandmiz. Avvalambor oliy maqsadlari sari ilg'or qadam tashlashlarini tilab qolamiz. Yangi abituriyentlar ham xudo xohlasa kirib borishadi, maktabni tugatib, katta umidlar bilan, katta orzular bilan. Avvalambor ularga ham yaxshi ilm olish maqsadida kelishdimi, shu oliy maqsadlarni unutmasdan ilg'or qadam tashlashlarini tilab qolaman va bu hayotda o'z o'rnini topib ketish uchun hech xato qilishdan qo'rqishmasligini tilab qolaman.